Dillerge surur, kongillerge huzur. Xonishi elge manzur. Xorazm milliy va mumtoz yo'nalishidagi go'zal ijrolari ila ustozlar mehrin qozongan iste'dodli xonanda. San'atimizning yana bir navqiron vakili Ibrohim Odilzoda. Malak simo bu olamga seningdekiga o'xshar kelmas. Kim yaxshi bir ko'zi tumanlanmas. Jon Li efirda Jon Li ijro ila ko'ngillarni shodlashga shaylandi. Qachon deysizmi? 21 may 21:10 da albatta TTV telekanalda birga ko'ramiz.